Telefon tinmaydi. Telefon ishlatishga bezorman. Kamiga borib birontasi: "Ey, yaxshimisan, kamchiliging yo'qmi, qiynalmayapsanmi?" Yo'q, unaqa telefon qiladiganlar hozir yo'q. Faqat telefon qilgan odam qarzini so'rash kerak. O'zi hamchi ko'chada bir itdan qarz bo'lmadim, xolos mana. Sen kambag'allikdan nolyapsan. Man shunaqa boylarni bilaman, ota onasini bir marta ko'rish uchun, ota onasini chin ko'ngildan qiladigan duosi uchun bor budini tikib yuboradi. Hamma narsadan kechadi, hatto jonidan ham. Nolishingni qara. Keyin uzoqqa bormaymiz. Mani onam tiriklik paytlaridachi, to'g'ri, balkim ishim yurishmagandir. Lekin barakam bor edi, Jasur. Duolaringiz sabab omad quchog'im.